Mana uchinchi qatorimizni ham oxirigacha to'qidik. Mana naqshlarni va ko'rsatib o'tganimdek, boshida aytib o'tgan edim. Mana bu bir dona stunchaning zanjirchasi orqali qo'shib olamiz yana. Mana zanjircha qo'shib oldik. Ustiga bir dona zanjircha olamiz. Va qaytamiz. 3 qator naqshli to'qimalar to'qidik. Qaytamiz. Qaytganimizdan so'ng esa nakid olmaymiz. Nakidli ustunchalarning to'qilishi bu qatorda oxiriga yetdi. Mana endi shunchaki kuruchogimizni o'tkazib zanjir chiqarib olamiz. Va sutuncha to'qiymiz nakidsiz. Har bir zanjirchalarimizdan kuruchogimizni o'tkazib olamiz. Zanjircha chiqarib, ustunchalarni to'qib boraveramiz. Mana. Xuddi mana shu shaklda 4-chi qatorimizni to'qiymiz. Nakidsiz ustunchalar orqali. Mana nakidsiz stunchalar. Bir qator nakidsiz stunchalar to'qib oldim va mana bu oxiriga yetib kelganimda esa bir qator mana to'qib oldim nakidsiz stunchalar. Va yana oldingi qatorlardagidek mana qo'shuv zanjirchasi orqali qo'shib olamiz. Mana ikkalasini qo'shib oldik. Va yana qayta bir dona zanjircha olib qaytamiz. Nakid va har bir zanjirchalarimizning ichidan yana bir donadan nakidsiz ustunchalar to'qib chiqamiz. Nakidsiz. Har biridan mana mana ikkinchi qator to'qilmoqda. Mana azizlarim, kiyimimizning bir tomonini, bir qismini, oyoq qismini bittasini xuddi mana shu shaklda to'qishini sizlarga ko'rsatib o'tdim. Demak, 3 qator mana bu marker orqali ajratib olganimizdan so'ng 3 qator naqshli to'qima to'qidik va 3 qatordan so'ng esa nakidsiz ustunchalar to'qishni boshladik. Nakidsiz ustunchalari o'z xohishingizga qarab, masalan, 3 qator yoki 4 qator to'qishingiz mumkin. Men 4 qator to'qib olmoqchiman. 4 qator to'qib olganingizdan so'ng ipimizni qirqib, ikkinchi tomonga o'tamiz va ikkinchi tomonni ham xuddi mana shu bu tomonni qanday to'qigan bo'lsak, xuddi shu tarzda davom ettiramiz. Va oyoq qismlarini to'qib bo'lganimizdan so'ng, sizlar bilan birgalikda mana bu old qismini, ya'ni tugma joylarini to'qishni o'rganamiz. Mana kiyimimizning oyoq qismini ham to'qib oldik. Mana endi tugma qadaladigan joyini to'qishni boshlaymiz. Mana bu burchakdan boshlaymiz buning uchun. Birinchi nakidli stunchamizning ustidagi zanjirdan kuruchogimizni o'tkazib, bir dona zanjircha chiqarib olamiz va zanjirchadan yana bir dona zanjircha o'tkazib oldik. Mana. Va qolganini nakidsiz stunchalar to'qib chiqamiz. Mana xuddi shu shaklda. Mana
boshidan oxirigacha xuddi mana shunday shaklda. İpimiz qoldig'ini mana bu to'qimamizning ichki qismida qoldirdik. Mana. Xuddi shu shaklda. Mana shu oxirigacha to'qib chiqamiz. Qatorni oxirigacha to'qidim. Nakitsiz ustunchalarni mana va qaytamiz ikkinchi qator uchun. Ikkinchi qatorimiz ham oddiy har bir zanjirchalarimizning ichidan zanjirchalar chiqarib olib nakitsiz zanjir ustunchalar to'qib chiqamiz. Mana ko'rib turganingizdek, har bir zanjirchalarimizning ichidan. Pasta qanday to'qilgan bo'lsa, mana bu oyoq qismida, bu yerda ham xuddi shunday to'qiladi va shu tarzda davom ettiramiz. Davom ettiramiz. Mana tepadan to'qishni boshlagan edik, nakitsiz ustunchalar. Pastgacha to'qidik, birinchi qator, ikkinchi qatorni qaytdik, hozir sizlar bilan birgalikda ikkinchi qatorni mana to'qiymiz oxirigacha va yana qaytamiz uchinchi qatorni mana shu yergacha to'qib, bu yerda ipimizni qirqamiz va bu tomonni to'qishni boshlaymiz. Uch qatorni to'qib bo'lib, mana bu yerda ipni qirqdim. Tugma tikiladigan joy tayyor bo'ldi, mana endi tugmani qadaydigan tomonimizni to'qishni boshlaymiz. Demak, mana bu yerdan mana shu yergacha to'qigan edik, mana bunisini joyi. Mana bunisini ham, demak, mana shu yerdan, mana shu tochkadan boshlaymiz. Mana bir dona zanjir va yana bir dona zanjir. Ana endi yana nakitsiz ustunchalar to'qib chiqamiz. Biz allaqachon o'rganib oldik. Nakitsiz ustunchalar u tomonda ham to'qildi. Bu tomonda ham xuddi shu shaklda. Videomiz cho'zilib ketmasin, xuddi shu shaklda oxirigacha to'qiymiz. Va ikkinchi qatorni yana qaytamiz shu yerdan. Tepadan qaytib, mana shu yerga kelganimizda keyin tugmalarni joyini qanday chiqarishini sizlar bilan birgalikda to'qiymiz. Ikki qator nakitsiz ustunchalar to'qib olib va mana bu tugmalarning joyini, tugma qadaydigan mana shu teshikchalarning joyini ajratib oldim. 5 dona tugma qadaladi. Menda 5 dona. Xolasangiz, tabingizga qarab 6 ta qilishingiz mumkin. Yoki tugmangiz katta-katta bo'lsa 4 ta ham qilishingiz mumkin. Mana endi qaytganimizdan so'ng to'qiymiz har bir zanjirchalarimizdan yana nakitsiz ustunchalar. Mana shu markerga qarab qadar to'qiymiz va mana yetib kelganimizda esa mana yonida bitta zanjircha va mana bu marker turgan ikkinchi zanjircha. 1 2. Demak, mana bu yerda uchinchisiga 1 2 zanjir olamiz va 1 2 tashlab uchinchisidan nakitsiz ustuncha chiqarib olamiz. Mana. Yana yonidagidan to'qishni davom ettiramiz. Nakitsiz ustunchalarni. Mana.
markerga qadar to'qidik va yana bir dona zanjircha qoldi va bu marker. Markerni olib tashlaymiz va 2 dona zanjircha, bo'sh zanjircha to'qiymiz. 1 2 tashab, 3-uchinchisidan yana naketsiz ustuncha. Shu tarzda davom ettiramiz azizlar. Oxirigacha. Mana tugmalarni joyi. Oxirigacha davom etib, yana qaytamiz. Mana markerlar joylashtirilgan nuqtalarni ham to'qib o'tdik. Tugmalarni joyi ochildi. Mana endi yana qaytamiz 4-chi qator uchun. Demak, to'qish jarayoni biz tepada to'qib o'tganimizdek, har bir zanjirchalarimizdan zanjircha chiqarib to'qib olamiz. Mana va mana bu yerda mana tugma qadaradigan teshiklar bor. Yonidagi zanjirdan chiqarib olamizda. Keyin kuruchogimizni mana shu teshikchani ichidan o'tkazib, mana bu bir dona ustuncha va mana bu 2 dona ustuncha. Mana shunday qilib, yonidagi zanjirdan yana kuruchogimizni o'tkazib to'qib ketishimiz mumkin bizda mana tugma qadaradigan joy. Agar xohlasangiz, ozgina kattaroq bo'lsa tugmangiz razmeri, bu yerdan 3 dona ustuncha chiqarishingiz mumkin. Mana. Mana joyi. Demak, 1-chi ustuncha, 2-chi ustuncha va 3-chi ustuncha. Yonidagidan to'qishni davom ettiramiz yana azizlar. Va navbatdagi tugma qadaradigan teshikchalardan yana xuddi shu shaklda to'qib oxirigacha etamiz. Mana tugma qadalish kerak bo'lgan joy. Oxirigacha to'qiymiz. Bu 4-chi qator bo'ladi va qaytamiz 5-chi qator bilan. Mana shu burchakkacha kelamiz va yana davom ettiramiz. 5-chi qatorimizni ham oxirigacha to'qidim. Mana endi yoqa qismini to'qishni boshlaymiz, kiyimimizning yoqa qismini. İpimizi uzmasdan mana 5-chi qatori to'qidik. İpimizi uzmaymiz va mana bu har bir yana ustunchalarimizdan nakitsiz ustunchalar to'qib olamiz. Mana nakitsiz. Mana to'qib olamiz va mana bu eng oxirgisiga kelganimizda esa mana shuncha joyiga, demak, mana bu tugma uchun ajratilgan joyni shunchaki nakitsiz ustunchalar va qolganini bo'lsa nakidli ustunchalar to'qib olamiz. Nakid olamiz va mana shu yerdan kuruchogimizni o'tkazib bir dona zanjir chiqarib olamiz va bu yerdan bizda nakidli ustuncha hosil bo'lishi kerak. Mana azizlar. Mana nakidli ustuncha. Bir dona nakidli ustuncha mana ko'rib turganingizdek. Mana endi nakid olamiz va 1-2 dona 1-chi va 2-chi ustunchamizni tashlab 3-uchinchisidan 1 dona nakidli ustuncha
Bir iki tashlab uchinchisidan. Nakidli ustuncha bir dona zanjir. Va yana xuddi shu yerda nakidli ustuncha. Demak, naqsh to'qigan edik mana bu yerda. Yoqa qismida ham mana shu naqshlar takrorlanadi. Mana. Nakid olamiz 1 2 tash 1 2 tashlaymiz va uchinchisidan mana endi 4 dona nakidli ustuncha chiqarib olamiz. 1 2 2 dona zanjir 1 2 Demak, nakid 1 2 tashlaymiz uchinchisidan, mana 1 2 uchinchisidan 1 dona nakidli ustuncha, 1 dona zanjir va xuddi shu yerdan yana 1 dona nakidli ustuncha. Yana nakid olamiz. 1 2 tashlab uchinchisidan 4 dona nakidli ustuncha. 1 2 2 dona zanjir 1 2 Mana bizda mana shunday naqshlar. Mana shunday naqshlar xuddi mana shu yerda to'qilgan kabi. Demak, oxirigacha. Oxirigacha xuddi mana shu shaklda to'qiymiz. Mana bu burchakka kelgunga qadar. Burchakka yetib kelganimizda esa yana bir galga to'qiymiz. Ikkinchi burchagimizga ham yetib keldik. Mana oxirgi nakidli ustunchamizni to'qib oldik va mana bu yerda mana tugma joyini to'qigan, ajratib to'qib olgan joyimizni to'qimaymiz, bu yer shundoq qoldiramiz, chunki tugma o'tkazgan paytimizda mana shunday bo'lishi kerak. Shuning uchun mana bu oxiri to'qilmaydi va bir dona nakidli ustuncha to'qib olamiz oxirida. To'qib olganimizdan so'ng bir dona zanjir olib qaytamiz. Nakid olib, xuddi mana shu ustunchamizning tepasidagi zanjirchadan nakidli ustuncha chiqarib olamiz. Nakid olib 4 dona nakidli ustuncha orasida 2 dona zanjiri bilan to'qib olamiz. Mana 4 dona nakidli ustuncha. Mana endi 2 dona nakidli ustuncha yana. Aytib o'tganimdek, 4 donaning ustiga 4 dona, 2 dona 2 donali nakidli ustunchalarning ustiga 2 dona nakidli ustuncha, 2 dona nakidli ustunchamizning o'rtasida esa 1 dona zanjirimiz ham bor. Va yana 4 dona nakidli ustunchamiz. 2 dona nakidli ustunchadan so'ng 2 dona zanjir va yana 3-chi va 4-chi ustunchalar. Mana xuddi shu shaklda azizlarim to'qishni davom ettiramiz. To'qish usuli bir xil. Past qismini kiyimimizning pastki qismini qanday to'qilgan bo'lsak, yoqa qismini ham xuddi shu shaklda to'qib chiqamiz. Mana. Mana qator so'ngiga ham yetib keldik. Ya'ni bu ikkinchi qatorimiz hisoblanadi. Va mana bu birinchida bir dona nakidli ustuncha to'qigan edik. Mana shu nakidli ustunchamizdan ustidagi zanjirdan bir dona ustuncha chiqarib olamiz. Mana va ustiga yana bir dona zanjircha olib qaytamiz. Qaytib 3-chi qatorimizni to'qishni boshlaymiz. Buning uchun yana bir dona mana shu ustunchamizning ustiga bir dona ustuncha to'qib olamiz. Nakid olib yana to'qishni davom ettiramiz. Bu bizning 3-chi qatorimiz hisoblanadi. Ipingizning ingichka yoki
yo'g'onligiga qarab qatori ko'proq yoki ozroq to'qishingiz mumkin. Men 2 mm'li kurchoqda to'qiyapman hozir. Mana azizlar, 3-chi qatorimiz. 3-chi qatorimizni ham to'qib olamiz va qator so'ngiga yetib kelganimizda esa yana qaytamiz 4-chi qatorga. 4-chi qatorga borib, 5-chi qator qaytamiz. 5 qator bo'lganida sizlar bilan qolganini, qanday bitganini yana ko'rib birgalikda to'qiymiz. Aytib o'tganimdek, agar ipingiz ingichkaroq bo'lsa, qatorni ko'proq 6 qator, 7 qator to'qishingiz mumkin. Eni kichik bo'lib qolmasligi uchun, mana shu yoqamizning eni kichik bo'lib qolmasligi uchun. Mana shu tarzda davom ettiramiz azizlar. Yoqa qismimizni ham to'qib oldim. Aytganimdek, 6 qator, 5 qator kamlik qildi. Yoqamizning eni kichikroq bo'ldi, shuning uchun yana bir qator men qo'shimcha to'qib chiqdim, 6 qator. Mana bu bo'shliq qoldirgan joyimiz, mana tugma uchun. Mana shu shaklda yoqa qismi ham o'z nihoyasiga yetdi to'qish jarayoni. Mana endi qo'l qismiga o'tamiz. Demak, qo'l qismini to'qish uchun qo'l qismi ham xuddi mana bu. Pastki qismini, ya'ni oyoq qismini qanday qilib nakitsiz ustunchalar orqali to'qib olgan bo'lsak, qo'l qismi ham xuddi mana shu shaklda to'qib olinadi. Boshladik. Demak, kuruchog'imizni o'tkazamiz. Kuruchog'imizni o'tkazamiz va bir dona nakitsiz bir dona zanjircha chiqarib olamiz. Uzr. Bir dona zanjircha chiqarib olamiz va mana shu bir donadan yana bir dona zanjir chiqarib oldik. Yana bir marotaba ko'rsatib o'taman. Demak, kuruchog'imizning mana bu qo'l qismining pastki mana bu tay qismidan kuruchog'imizni o'tkazamiz. Mana bu yerdan o'tkazib olamiz va bir dona zanjir olamiz. Va mana shu zanjirimizning ichidan mana bu ipimiz qoldig'i va ipimizni o'zidan bir dona zanjircha chiqarib olamiz. Mana. Mana endi nakitsiz ustunchalar to'qib olamiz. Yonidagi zanjirga kuruchog'imizni o'tkazamiz va ipimiz qoldig'i mana shu oraliqda qoldiramiz ipimizning qoldig'ini va bir dona zanjircha chiqarib to'qishni davom ettiramiz. Demak, aytib o'tganimdek, nakitsiz ustunchalar to'qib olamiz. Mana azizlar, nakitsiz ustunchalar. Ipimiz ham mana biz qoldig'i orada qoldirdik. Mana bu shaklda har bir zanjirchalarimizdan nakitsiz ustunchalar chiqarib olaveramiz. Qatorimiz so'ngiga qadar, ya'ni qayerdan boshlagan bo'lsak, xuddi mana shu joyga qadar shu shaklda to'qiymiz. Mana bu so'nggi ustunchalar va eng oxirida birinchi zanjirimizga kuruchog'imizni o'tkazamiz va ulang'ich zanjir orqali ulab olamiz va qaytamiz. Qaytganimizdan so'ng mana bu yonidagi
Zanjirchadan yana nakidli ustuncha chiqarib olamiz. Kuruchogimizni o'tkazamiz. Mana nakidsiz ustuncha. Bu ikkinchi qator hisoblanadi. Xuddi mana shu shaklda 4 qator bo'lgunga qadar to'qib olamiz. Mana azizlar. Bu ikkinchi qatorimiz. Bir qator to'qib oldik, bu esa ikkinchi qator. Demak, ikkinchi qatori to'qiymiz. Bu yerga kelganimizda ulang'ich zanjircha orqali ulab, yana orqaga qaytamiz 3-chi qator. 3-chi qatorni to'qib kelamiz, ulang'ich zanjircha orqali ulab, 4-chi qator uchun yuramiz. Va 4 qatorni to'qib bo'lganimizdan so'ng, xuddi mana shu yerda to'qish o'z nihoyasiga yetadi va ipimizni qirqamiz. Kiyimimizning ikkinchi yeng qismini ham xuddi mana shu shaklda to'qib olamiz. Mana azizlarim, qo'l qismimizni ham to'qib tugatdim. Ikki tomonini ham xuddi aytganimdek, mana shu oyoq qismini qanday to'qigan bo'lsak, nakidsiz ustunchalar orqali qo'l qismini ham o'z nihoyasiga yetkazib, tugmachalarimizni ham o'z joyiga qadab qo'ydim. Mana. Va shu bilan bugungi videoyimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Agar video sizga yoqqan bo'lsa, like tugmachasini bosib qo'yishni unutmaysiz degan umiddaman. Kelgusi videolarimizda ko'rishguncha, xayr.